mashina. Assalomu alaykum. Ahli YouTube, mana Xudo xolasa Andijon viloyati Oqtepa tumaniga Xudo xolasa chuvalchanglarimizni olib kelib tashlashni boshladik. Bu joyda akamiz fermer ekan o'zi. Yerlari bor ekan, Xudo xolasa fermalari bor ekan. Chuvalchanglarni olib kelib qo'yishni boshladik. Mana obyomi ham Xudo xolasa chiroyli qilib go'nglarni yoyib, go'nglarga ham mana shu somon aralashgan go'nglar mana Xudo xolasa. Xudo xolasa mana endi dehqonlarimiz ham, fermerlarimiz ham shu biomasni tushunishib, o'zlari chiqarishga harakat qilishyapti uy yerlariga. Mana boshlanishiga hozir 10 ta yaxshi olib kelib provaga tashlandi. Mana chuvalchang. Bu chuvalchanglarimizni hozir tashladik, kirishni boshlab. Mana chuvalchanglar. Mana chuvalchanglar. Hammasi aktiv, Xudo xolasa ishlashyapti. Motopompani olib turib virillatib tutib yuboradi. Motopompamiz ishlaydi, to'g'rimi? Hammasi belvoq baylagan, aktiv ishlashga boshlashyapti. Xudo xolasa. Belvoq nimaga baylanadi?